Hammaga salom bo'llar, sizlar bilan men O'g'a bilan. Bugungi videoda davom ettiramiz. O'shani qaniymasam kech bo'lib qopti. Shuning uchun bitta uxlayveramiz. Ertalab ishimizni qilib kelishimiz kerak. Ish qilishga ko'p vaqt ketadi, shuning uchun buni ham olamiz. Qani boshladik. Sen qayerdan kirding? Ozma kirolin, seni mashina bilan o'ldiraman. Qayerdan kirding? Qaytib kirding. Kirma ikkinchi. Afsuski yarim o'smabdi. O'tgan safargi videomizda aytishlarim mumkin, nega ovozingiz chiqmadi deyishlarim mumkin. Ko'rgan bo'lsanglar, ovozim chiqmaganining sababi tomog'im ozgina og'rib qolibdi bo'ldi. Shunga ayb qo'yasizlar. Oyog'im. Memberlarni olib tashlaylik, to'maslar kirib ketyapti. Hozir bola like bosib qo'yinglar, hozir bir nima qilib beraman, like bosib qo'yasizlar. Voy, ne bo'lyapti bu? Bola albatta like bilan podpisatsiya tugmachasini bosib qo'yinglar. O'xshamay qoldi. Boramiz. Bolani solib qo'yamiz. To'xtaylik. Tasni olamiz. 40 bolta. Tomoq. Bu narsani ham albatta olamiz. Uzr baloz aytmasdan o'chirib olibman. Mana shu yerda hozir baliq ovlab olaman. Sizlar zerikib qolmasliklaring uchun baliq ovlab bo'lgandan keyin videoni yoqaman. Voy, bola o'chirishdan chiqib ketibdi. Voy, baliq ovlash qiyin bo'lib ketdi, shuning uchun uyga ketamiz. Agar mana shu yerdan shu qachon sakrab yuborsam, like bosib qo'yinglar bolalar.
Aytgancha shotda mayrdagi bo'lish kerak edi katta. Hadi gittim böyle. Vay. Yok oluyor. Ama sen de koyayım. Meruin top olaydı. Olik çıkış geldi bugün. Unda bo'lama uyga borib olay videoni yoqaman. Va bo'laman. Va nihoyat uyga kelib oldim. Nimasi chiqardim. Bularni hozir chiqaramiz. Bekorga hozir kerak bo'lmaydi. Shuning uchun bu o'tgan videodan ko'ra ko'proq bo'ldi deb o'ylayman bolalar. Pulni qaranglar-da. O'tgan safar ham menga berdilar, yo'qmadi o'zim. Mana bu narsa ham yo'qmadi-da menga. Chunki mana bu joylar men xunukroq ko'rinyapti bolalar. Nimagadir. Buni olaman degini. Qolib qo'yishim ekan. Ay, mashina qo'yaman. Yursak sanaga bolalar. Mayli bu. Ne qo'ydik? Hammaga xayr bo'lsin. Sizlar bilan bugun men otash bo'ldim. Akkauntimga e'tibor bermaysizlar. Shunday ko'p yozyapman bilmasdan. Keyingi videoda albatta men tuxumni. Ya'ni mana tuxumda tuxumni bor yopib qo'yishga harakat qilaman. Hammaga xayr bo'lsin.